Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Urganch shahrimizda yangi qurilgan 7 qavatli binoni 7-qavatida 52 metr kvadrat bir xonali kvartiramiz sotiladi. Bahosi 355 million so'm. Mo'ljal Cho'lkamotal to'g'risi. Bu kvartiramizni hurmatli obunachilar metr kvadratlari katta bo'lgani uchun bir xonani 2 xona qilib qo'yibdilar. Yana kirgan yerimiz chap qo'limizni kuxnya qilib qo'yibdilar. Yana suvlar, gazlar tushib turibdi. Devorlari kafel qilingan. Har bir xonamizda zamonaviy sifatli eshiklar qo'yilgan. Bu xonamiz kuxnya bo'lishi kerak edi. Kuxnyamizni spalni qilib qo'yibdilar. Yana pastlari laminat pol. Doğrumuzda ko'cha tomon balkoni. Yani bu domamiz katta sentral yo'l bo'yida joylashgan. Chap qo'limizda institut, Darital, o'ng qo'limizda Rosentr bozor, Olimpiya stadioni. Zamonaviy kotelimiz yana shu yerda joylashgan. Bu xonamiz katta zal joy. Devorlarimiz ham biri otashunto yaxshi oboylardan qo'yilgan. Pastlarimiz laminat pol qilingan. Har bir xonamizda zamonaviy isitgich registrlar qo'yilgan. Doğrumuzda sanuzeli. Devorlar 100% kafel qilingan, yana issiq suv uchun aristolar ham qo'yilgan. Bu kvartiramizning hujjatlari 100% tayyor. Hurmatli obunachilar, Ruslan kanalida bu telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan. Bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.